Qizlar, man sizlarga ertalab zo'r narsa aytaman deganim bu: man qoshimga fiksator topdim. Bu qoshni, bilasizlarmi, nimalar qilmaganman man? Laminatsiya qilganman, jingalak sifat bo'lib qolgan, yoqmagan manga. Keyin Notnikini, yana корейский bir ikkita, necha million xil fiksator ishlatganman. В общем, yoqmagan, anavi shilim chirk sifat, g'alati narsa bo'lib qolaveradi, chiqisholmasdim. Короче, qaranglar, man Pusidan ishlatdim. Pusi anavi hozir trend bo'ldi, hamma yoqda reklama qilishyaptiyu. Uni подделка sini emas, uni originalini olinglar, qizlar, прям shokolad ekan, mazza qilarkansizlar. Man, bilasizlarmi, qoshim yoshligimdan beri hamma gapiradida, mani даже videolarimda ham anavi ko'p joyda e'tibor beringlar, mundoq, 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 mundoq pastga, pastga qarab qoladi qoshim. Taraverardim, taraverardim, anavi qotmaydi, fiksator ishlamagandan keyin fiksatsiyamidi. Короче, tarjima qilasizlar, shu такой ekan. Bloom kosmetikadan olasizlar, qizlar, kassaga qo'yib qo'yuvdi. 3 kun oldin oldim man, 150 ming, 200 mingga yaqinga.